Apparatni tepa qismini yechmasdan turib ham прямой suvini mana shunaqa quyib yuborsangiz bo'ladi. 6 litr suv ketadi. Goodwell brendidan 2 в одном bo'lgan ham очиститель, ham увлажнитель. Pultlari mana shu yerda аккуратный saqlanadi, yo'qolib qolmaydi. 40 kvadratgacha bo'lgan joyingizni havosini namlab, tozalab beradi. Telefon orqali boshqarishingiz mumkin. Yoqib o'chirish, влажность ini контроль qila olasiz. Filtrlarni состояния sini ko'rib tura olasiz. Suv uchun alohida filtri bor, havo uchun alohida filtri bor. Bu HEPA filtr deyiladi. Bu yog'idan сеточный, bu yog'idan mana shunaqa mayda changlarni ushlab qoladi. O'zinglar ko'rdinglar, yaqinda narx-navolar nima bo'lib ketdi. Goodwell brendiga gap bo'lishi mumkin emas, narxlarni ushlab qolgan holatda bir xil brendlarga o'xshab emas. 140 dollardan 1 yil kafolati bilan shu mahsulotni taklif qilyapti. Foydalaninglar, pastki kontaktlar orqali to'liq ma'lumot olishingiz mumkin.